Aynen mana şu uylarda buzuşluk için mana şu insanlarga xatlar kelyapti ekan. Uysiz, joysiz yurganimda qatti yuruvdi hammasi. 2 yosh bola men qatti boraman. Mana endi buzamiz deyapti. Bizlar ham eshitadigan odamlar bo'lsa eshitsin. Haqiqat kerak bizlarga. Tinchlik kerak. Yashashga qo'ymayapti. 14 ta xonadon uy joy qilgan shu yerga. 2 martalab sudraga bu yerda sulhida yutib chiqdi. Haq ekan bizlar. 14 ta xonadon hazil nima? Odamni uy solmayapti. Aytishyaptiki gaz, svet, hattoki asfaltgacha o'zimiz qilganmiz deyapti. Demak siz o'sha vaqtda mahalla raisi bo'lganingizdan keyin bu narsalardan xabaringiz bor. Albatta, o'ziga yaxshi ko'rmayapti, men tushunmayapti bizlar. Qancha qiynalib, mana beva ayollar, ko'p bolali oilalar bor. Qancha rasxod qilib zo'rqi qurdik bo'ldi. Endi tinch yashaymiz deyotganda nimaga buloq qiladi? Bu tuz adolat bormi? Topib beringlar. Sizlar uy so berdingiz shu davlatga. Yashayotganimiz mana shu muammo. Hal qilib beringlar. Iltimos sizlardan. Albatta, nima sababdan bunday bo'lyapti? Kimdan qaror chiqqan? Nima uchun bu oddiy aholini? Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun biz aholini murojaati bo'yicha Parkentskiy tumaniga keldik. Bu yerda insonlar bizni mana shu akalarimiz, opalarimiz nima uchun chaqirdi? Bu yerda bu insonlar bir necha yildan beri mana ko'rganingizdek orqada bir chiroyli xonadonlar turibdi. Ko'pchilik havas qiladi. Bu uylarni o'zi qurishni o'zi bo'lmaydi. Aynan mana shu uylarni buzishlik uchun mana shu insonlarga xatlar kelyapti ekan. Albatta, nima sababdan bunday bo'lyapti? Kimdan qaror chiqqan? Nima uchun bu oddiy aholini tinchligini buzishmoqchi? Hozir o'zlaridan so'rab olamiz. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Hozir sizlarga mikrofonni beramiz. Bemalol nima murojaatlaringiz bo'lsa va sizlarni nima bezovta qilyapti, amaka? Bemalol navbat-navbat bilan gapirishlaringiz mumkin va boshida nima bo'lgan? Bu yer qanaqa ahvol bo'lgan? Ko'ryapmiz, atrof cho'l, bu taraf tikonzor, bu taraf kanal, bu tarafda esa bir chiroyli asfalt tushgan va hokazo. Albatta, videoni maksimal darajada like bosib tarqatamiz va albatta sizlarda ham qandaydir shunga o'xshash muammolar bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Albatta, jurnalist xizmatlari sizlarga har doim tayyor. Albatta, o'ylaymizki, bu murojaatimiz kerakli tashkilotlarga yetib borib, bu tinch yashayotgan aholining muammolari hal bo'ladigan umiddamiz va albatta ijobiy javob kutib qolamiz. Bu yeri bizaga mana tuman hokimligi, mutasaddi odamlari, kolxoz rahbarlari ajratib berishgan. 2005 yillardan boshlab bu yerda joylar qilindi. Mana ko'rib turibsizlar, hozir suv yo'q bu yerda. Kanaldan nasosda suv chiqarib, ekin ekdik, daraxt ekdik, tok ekdik. Qancha qiynalib mana uylar soldik. O'shalarda hech kim bizaga hech narsa demagan. Prezident mana farmonlari bilan biz hujjatlarni qilganlik 461 qarori asosida. Hujjatlarni qilib bo'lganimizdan keyin mana kadastrlar hammasi tayyor bo'lgandan keyin yo'l solindi, elektr olib kelindi, gaz olib kelindi. Ana shundan keyin boshlandi ish. Albatta, hammasini o'zimiz yonimizdan qildik. Mana 14 ta 15 ta odam 2 million, 3 milliondan pul yig'ib gaz olib keldik, elektr olib keldik. Endi fermaning egasi bu joyga meniki deyapti. Nega shu paytgacha indamagan? Biz hujjat qilganimizcha, uy solganimizcha, boq qilganimizcha bir og'iz indamagan odam mana shuncha yeri yotdi, bitta ham qaramaydi. Bu yerni nimaga kerak bo'lib qoldi menga hayronman. Yo'l sog'arimizda o'zi bosh bo'lgan. O'zi traktor gaplashib, mana mana bu yo'l, mana bu o'rtadan o'tgan yo'l. Xalq shu yerdan yurardi. Bu yo'lni aytgan chetga oldik. Mana shu odamning gapi bilan yo'lni chetga olindi. U odamni yerini chetidan oldik yo'lni. Endi yo'lni orqasi ham meniki deb turibdi. Yo dog'ovor emas, o'zi shundoq o'zi kelishilgan, o'zi shundoq bo'lgan o'zi aslida. O'zi shunga rozi bo'lgan, o'zi shunga qarashdi, solyarkalar berdi traktorlarga. Endi bo'lsa yo'lni solib bo'lgandan keyin bu yerni meniki deb. Ko'ziga yaxshi ko'rmayapti, men tushunmayapti bizlar. Qancha qiynalib mana beva ayollar, ko'p bolali oilalar bor. Bu yerda 15 ta anaqada har bittasi juda kamida 4 ta 5 tadan odam bor. 100 taga yaqin odam yashaydi bu yerda. Men Abdullayev Qobil. 7-8 yildan beri shu yerda yashayman. Mana hozirgi kunda yana bezovtagarchilik, yana buzish qarori. Qo'limizda hamma xat-qog'ozimiz bor. Kadastr, hokimiyatdan xabar hammasi joyida. Biz tushunmaymiz. Mana yo'l, suv, gaz, tok hammasini o'zimiz yonimizdan ko'pchilik bo'lib maslahat bilan olib kelganmiz xalq o'zida. 300 millionlardan biz xalq qilganmiz. Mana endi buzamiz deyapti. Bizlar ham eshitadigan odamlar bo'lsa eshitsin. Haqiqat kerak bizlarga. Tinchlik kerak. Yashashga qo'ymayapti. Mana prokuraturadan qog'oz kelibdi. Biz uylar 15 kunda deb. Qarshimizda firma bor. Tashlandiq joy beribdi. Eshigini o'ylagan shu yerda, kuchigini o'ylagan shu yerda. Shular biz ham qarshilashyapti. Xalq prokuror o'zgarganda shu ahvol. 5 yil, 6 yildan beri shunaqa. Necha marta protest berdi. Buzilsin dedi. Yana sudda yutib chiqamiz.
Kolumuzda kararımız var. Hemen arası kanuni. Yani biz üçge çıkartıp 15 günde biz öyle. Bak hakikat bozsa hakikat kibiriyle bize. Hem müracaatımız Uzbekistan Başbakanı'na, Prezidentimizin başına haklıyımız. Haberdar bozsun. Hakikat toplam var diye. Bunu kançadan bakka. 100 milyonlar kriz dağımıza. Başcayki sıkhane için. Koyumuza bana. Biz de katten töreyimiz bulu. Çoğrası bozsa koruyorlar. Yengiliği bozsa. Ben hal ve nefisim ben. Maşet'te 93. yıl kommunal partide şu yeri oğandı bize. Şöyle uykup cakıl diye. Hemen ya dabdala çıkan zorladı. Bir vaçiliydi şu ballarımı kotta kılıp. Şu partide yeni uykulu maşlara cahliyim ben diken de bize almıştım. Hemen ya da hat haberle gibi yaptı. Bize almıştım gibi yaptı prokuraturalardan. Bu ballarım katkı baradı bize. Bana su hap geldi, liftirli hap geldi. Kanallar çetin çırı aylık kıp koydu. Bana mabiyat çıkan bası yaptı dabdala bölüm. Cennet gelentir vardı. Ne mi? Bizarı albümümüz, bizarım yesin hokumlarımız. Prokuraturalar yesin. Şakat Mirzaya dudağımızı yesin kalplarımızı. Zorba saldı bu oylar. Kanakı bize almış. İçi de bana tuğla basa. Nelerlerim kalkı kete 3 yaş 5 yaş yiyebilirler. Şunca pul rasfot kıldı. Kazımız var hali bu oydan. O da bana kaz yaptı bize. Bize sandık koymadı. 15 gündür bizi radyo bir oturttu. Biz olmayayım ama hocayınım yok. Özüm yetmez gemen balar. Yoşlar. Hamadın 5'te fazlantım var. Hamasını böyle cahane kıldım diken de mağandaki taş bozu daha inanmayı yürüyemem. Manam şutta 5 yıldan beri yaşayayım ben. Her 2 günde prokuratörü kogaz yuvarıp 15 günde bizilsin dedi. Koçu koçu yottu bir gelimde. Kattaydı bile. Kaması. Uysuz, cansız yürgelimde. Kattı yürüdü kaması. İkisi yaş böyle. Bak kat gibi orum. Kanca rasxotqim zo'rg'i qurdik bo'tdi. Endi tinch yashaymiz deyotganda nimaga muloq qiladi? Bo'tdi o'z adolat bormi? Topib beringlar. Biz uy so berdimiz-a shu davlatga. Yashayotganimiz mana shu muammo. Xalqib beringlar. Iltimos sizlardan. Hammasini yosh bolasi bor. 14 ta xonadon uy joy qilgan shu yerga. 2 martalab sutraga berdi, sultada yutib chiqdi haq ekan biz bizga. 14 ta xonadon hazir nima? Odamlar uy salomatdi. Zo'rga solgan bizni bo'ylar. Qana qilib bizamiz? Ichida balalarim bilan. Boshagan bo'lmasa qana qilib bizamiz? Zo'rga qilib berganman, qasd qilaman qil. Jannat qilib qo'ydi kanal chetini. Mana chikon bosib yashagan ko'mvatda gram ko'mvatdi. Mana shu fermerni qaravatgani yo'q. Faqat fermer huzun qilyapti bizaga. Ol biza sandi. Mana qotirib qo'ysin, dabdala tikon zor bo'yotibdi. Men Abdurahmon To'lqin. Mana shu yerga uy soldik 5 yil oldin. Mana shu garajman suhbatlashib kelishib yo'lni baqqa chetga oldik. Mana o'zing yo'llaringga qaramay bizlar sumzini yozyapti. Mani yerim deb. Yerim mani yerim deb janjal qilyapti. Shotga yozyapti bizlar prokuraturaga. O'zi rozi bo'lgan yo'llarimizga ham boshqa. Ya'ni ko'z ko'ringani mana shunaqa qilyapti. Gazlab olib keldik, boshqa qildik. Aslida bu yerlar fermerga qarashlik bo'lmagan. O'zimiz solganmiz. Qada kanaliga deganda chiqazib solganmiz. Endi bular egalik qilib chiqmoqdi bizlarga. Mana yerlarini qaranglar, hech qatki qaramagan o'zlari. Bitta ham foydalanmaydi. Javobiy hal qilishlar so'rayman. Bu bizlarning solgan uyimizni hech qanaqa fermasiga aloqasi yo'q. O kanali çeti. Yol soyldirgan o'zi, yol soyganmiz shu gazni olib keldik o'zimiz pul yig'ib. Endi chiroyli bo'lib qolganga endi zo'rlik qilib olmoqchi. Mana tikon zor bo'yapti hamma yoq. Mashina ham odamlarga bersa yo o'zi qarasa joyiga keladi. Jinda joy nima qiladi? 14 kishini bu yerdan bebaxraq qilib, ularni nechta norasida go'da balalar bor. Maktabga o'quvchilar o'tadi bu yerdan. Mana mayadan so'gandi, uni bu yoqqa oldirdi. Nima kerak boshlab qilish? O'shadan bachaqasi bordir. Bularni ko'chaga quvib, odamlar molxonalarda o'tirib chiqyapti mashinaqalarga. Biz o'zimiz uy solib, o'zimiz joy solib chiqsak nima gunohimiz bor? O'zimiz o'z aramiz to'rsak. Mana hujjatimiz va dokumentlar tayyor. Nega kelib qo'ymoqdi bizlarni? Hammamizning hujjatimiz bor. Demak, hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, mana shu yerda 15 ta 16 ta xonadon egalarini gap so'zlarini eshitdilaringiz. Bu akamiz hozirgina kelib qoldi. Siz o'sha vaqtda siz mahalla raisi bo'lgan ekansiz-a. Keling, mana shu bo'yicha to'liqroq ma'lumot bering. Avval bu yer kimga qarashli edi? Bu joylarda mana shu aholilarni misol uchun qanday harakat qilgan, kim yerni bergan, xat hujjati bormi? Aytishyaptiki, gaz, svet, hattoki asfaltgacha o'zimiz qilganmiz deyapti. Demak, siz o'sha vaqtda mahalla raisi bo'lganingizdan keyin bu narsalardan xabaringiz bor. Albatta, endi o'sha paytda aholiga bir qulaylik yaratish maqsadida bolalar maktabdan o'tadi yo'ldan deb, yo'lni bir tekislash maqsadida, shag'allashtirish maqsadida bir ancha ishlab oboramiz deb shu aholi bilan kelishganmiz. Bular shu yerda yashardi oldin. O'sha davr 2018-yil, 2019-yil bo'lgan ishlar. Yo'lni shu yerdan tekislaymiz deb ish boshlaganimizda firmaning rahbari kelib, shuni chetki tomondan olinglar, o'rtadan o'tmasin, bu mani yerim. O'shaning uchun chetidan olib o'tinglar degan maqsad bilan kelishdik. Endi albatta og'zaki kelishuv bo'lgan, bu aholi bo'lgan, kelishdik. Aholining o'zini hisobidan mana shu yerni atrofini aylantirib yer qilganmiz. Bularning o'zini mablag'ini hisobidan homiylari jalb qilgan holda yo'l bo'ldi.
gazını, svetini, hammasini o'zligi-o'zi hal qilgan o'sha davrda. Endi o'sha paytda kelishuv bilmayman. Hozir kelib mana endi davolaringizlarni nimalardir kiritgan. Demak, o'sha vaqtda aholi kelishuvda bo'lganman men o'sha yerda. O'zini kuchi bilan uy ko'targan. Albatta. O'zini xarajati bilan asfalt qilgan. Shundaymi? Demak, o'sha vaqtda siz mahalla raisi bo'lgansiz. O'sha vaqtdan buyon qanchadan keyin nizo kelib chiqdi? Misolchi, men aytayapsizlar, bu taraf fermaga qarashin deyapsiz. A bu taraf uje aholi chiroyli bir xonadon qurganda, bunga ham ozmuncha ketmaydi. Kamida bir 10 ming, 15 ming, 20 ming dollarlar ketgan xonadonlar ham bor. Albatta, hech kim o'zini qurganini berib qo'ygisi kelmaydi yoki buzib qo'ygisi kelmaydi. Endi fermer bilan nizo mana shu yo'llar bitib, hamma narsa tayyor bo'lgandan keyin boshlangan. Ha, undan oldin o'zi rozi bo'lganmi? Undan oldin o'zi rozi bo'lib, o'zi homiylik qilgan shu yo'lga. Ha. Demak, bular kelib yashaversin, mana meni himmatim, mana asfaltga shaqalim yoki biror narsalarni o'zlar qo'shib bergan. Ha. Hozirgi mana shu murojaatimizda bitta narsaga aniqlik kiritib olaylik yana. Hozir bularni murojaati o'rinlimi? Ya'ni hech qanaqa bir tuhmat-tuhmat aralashmayapti. Yo'q, albatta, bularni murojaati. Har birlaringizni tinch yashab turgan aholi. Hamma xat-hujjatlari joy-joylaringizda. Siz necha yil mahalla ko'milik qildingiz bir? 5 yil. 5 yil? Qachondan beri? Uje o'tgan yil bo'shadingizmi? 2021. 2021 bo'shadingiz. O'shandan buyon lekin kim nima ish qilayotsa, kim qancha xarajat qilayotgan bo'lsa, hammasidan xabaringiz bor. Xabarim bo'lgan. Misol uchun hozir bular sudlashyapti ekan, nechta sudda yutib chiqdilar? Endi sud jarayonlaridan xabarim yo'q. Bular nechta suddan? Tez bergan. Osnovaniya bo'lmagan. Endi osnovaniya chiqyapti bu bulog'idan. Jalaba qilib. Avval bekinchi bo'lgan. Odam ko'rsatilmagan kim jalba qilayotganligi. Suddan bizlar qaytargan, boylar hokimiyatga, asossiz bu deb. Hokimiyat qaytadan tiklab bergan dokumentni. Endi IMNI firmani nomidan man qilyaptim jalba deb chiqyapti. Avval bekitib chiqqan. Avval yashirincha chiqqan, yashirincha chiqqan. Jalba qilayotgan odam kimligini bilmagan. Kimligi bilinmagan, suddan vazirat qilgan, asos yo'q bu yerda deb. Ya'ni hokimiyat kelganmiz, tiklab bergan dokumentimizni. Sud bo'lmagan, asossiz bo'lgan. Mana endi man jalba qilyaptim deb chiqyapti hozirgi kunda bildik, shu firma qilyotgan ekan. Avval suddan qaytargan, asos yo'q deb. Fuqaro suddan qaytib, hokimiyatga kelganmiz, hokimiyat yana qaytadan tiklab bergan hujjatimizni. Ikki marta protest berdi hozir. Hozir nechta xonadonga xat keldi, uylaringni buzinglar yoki? Nechta kelganini aniq bilmayman, 18 20 ta odam xonadon bor, bezovta bo'yotgan. Bitta-bitta kelyapti, bitta-bitta kelyapti. Yo'qolib kelyapti. Chunki 18 ta xullas atrofdagi 18 tami 20 tami shularga hammasi kelyapti, xat sekin-sekin. Mana chiqyapti, kimdir jalba qilyotgan, avval chiqmagan, yashirinchi bo'lgan avval. Asossiz bo'lgan, suddan qaytargan. Endi asos shu odam bo'lib chiqyapti firma. Mana firmaning ahvoli. Kerakli tashkilotlarga murojaat qildingizmi bu muammo bo'yicha? Qilmagan joyimiz qolmadi. Hokimiyatga bordilaringizmi? Hokimiyatga bordim. Hokimiyatga bordim. Hokimiyat hammasi joyida, dokumentimiz. Uyingiz bizlimaydi, joyingiz bizlimaydi. Yetadi, lekin xovaz kelyapti. Hozir qayerdan kelyapti aynan? IMNI prokuraturadan kelyapti. Biz uchunda prokuraturadan kelyapti. Hozir shu kunda prokuraturadan kelyapti. O'zingiz necha yildan beri yashaysiz shu yerda? Men bu yerda 10 yildan osha bo'ldi. Hujjat xat qog'oz bilan 6 yil 7 yil bo'ldi. Dokument qilganimizdan baqqa. Undan oldindan bu yerda bizni qaytadan qilib joy tashlandiq joy bo'lgan bu yerda. Endi ko'zi ko'ringanda mana egalari chiqyapti. Mahallaga chaqirdik, bahona qilib ketdi prokuraturaga. Hokimiyatdan ham chaqirdik. Hech kim kelgani yo'q mana. Davlatdan 220 million, 250 million pul olganmiz mana shu joyga. Issiqxonaga olganmiz. Nima bo'ladi? Kim to'laydi buni? Bizlar boshimizgami? Davlatdan qarz olib qildik. Issiqxonaga mana qilib qo'yamiz. Chiqib ekin bodoning, limon, hamma narsa bor ichida. Bor kirib siyom yig'ilinglar, ko'rsatasizlar xalqqa. Hurmatli obunachilar, hurmatli tomoshabinlar, mana ko'rdilaringiz, muammo nimada? Aholi nimadan norozi? Nima uchun murojaat qilish maqsadida jurnalist blogerlar chaqirib. Ya'ni qisqacha qilib oxirida aytib qo'ya qolaman. Aholi avval mana shu joylar cho'li biyobon, xaroba ahvolda kelgan, o'ziga uy joylarni ajratib, dokumentalni qilib, o'zining hisobidan hammasini qilgan va o'sha vaqtda mana eski, o'sha vaqtda mahallakon bo'lgan inson ham kelib, shaxsan bu narsalarni tasdiqladi. Hattoki mana shu fermani egasi ham o'zi homiylik qilib ozmuncha hissasini qo'shgan va o'zi ham mana shu yerda sponsorlik qilgan. Mana shu yerda hozir chiroyli bir xonadonlar qurilgan. Hozirgi vaqtda bu aholiga, ya'ni uyingni buzasan degan qog'oz kelyapti va mana shundan bu insonlar norozi va har kuni kayfiyati yo'q. Shu maqsadda biz o'rganish uchun shu yerga keldik va aholini, bu yerdagi xonadon egalarini suhbatini eshitdilaringiz. O'ylaymizki, bu videoroligimiz kerakli tashkilotlarga yetib boradi. Parkentskiy hokimiyatiga ham, prokuraturalariga ham yetib borsa, aynan mana shu aholining muammolarini ijobiy hal qilib beradi degan biz umiddamiz. Albatta, videorolikka maksimal darajada like bosib, aynan mana shu holatni Telegram, WhatsApp guruhiga tarqating sizlar. Videoroliklarimiz
kerakli tashkilotlarga yetib borsin. Albatta bu xonadon ham, albatta bu yerdagi xonadon egalari ham chiroyli yashashga haqqi bor. O'z uying o'lan to'shaging deb bejizga aytishmaydi. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar.